Alo. Ha gülüm, nima gap? Ha, chetdaman, gapir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shu gulim deyishingizga borman-da. Ha, endi gulni gul deydi-da, jonim. Nima gap? Gapir, bo'l, ishlashim kerak. Negadir kabob yegim kelyapti. O'ylab qarasam, anchadan beri yemayotgan Ha. ekanmiz. Javohir ham so'rayotgandi. Ha, bo'pti, haliroq boraman. Unda ovqat qilmayman. Kech qolib ketmagan. Xo'p, bo'pti gulim. Aytganday, darvozani qulflama, o'zim sekin kirib olaman. Yaxshi ishlang. Oyijon, qornim ochdi. Dadam qachon keladi? Hozir telefon qildim. Ozob keladilar. Biroz chidagin. Ma. Yana telefon qiling, uyqum kelyapti. Ozgina sabr qilib turgin. Ma. Nonni olib turgin. Sabaya. Ma. Mana bu shirinlikdan yeb turgin. Ol. Xo'p. Xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida. Telefon xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida. Voy xudoyim, bolamni telefoni ham o'chgan. Tinchlikka. Shu tinchlik bo'lsa-da, yo'q, telefonini quvvati tugaganmikan. Ey xudoyim,
Nima bo'lganda ham ish qilib tinchlik bo'lsin. Hop bolasi tushmagular. Onam xavotir oladi deb o'ylamaydigan. Biroq qo'ng'iroq qilsa bo'ladi-ku, omon bo'lgan. Ha. Kelmadi. Eshik yuzasiga yopiq. Kelmadi bolam hali. Xo'p, vazi, yaxshi o'tiribsizlar? Ha, rahmat, yaxshi. O'z yaxshi keldingiz. Voy. Dadasi, shuncha narsalar olib kelibsiz-da, voy. Sizlar xursand bo'linglar dedim-da. Biram, mehribonsiz-da. Bilasan-ku. Sasli deyman. Ha, bo'lam mana-mana. Hozir olib beraman. Ah, bo'lam. Voy. Qal. Postal. Esonomon o'tib oldingizmi? Ha, xavotirlanma. Sekin ochib keldim. Bilasan-ku, postga tushadigan himoya yo'q. Qani, ol bolam. Mana. Yesammi? Qara, o'g'il bola, mamdoqqa bir yurana. Ol, ol, tezroq yey. Ber, yeyman. O'zi ham ol. Vazirahan? Vazirahan! Ha, Oyjon? O'g'lim Sabirjon ishdan keldimi? Ha, ha, keldilar. Kech bo'lgan uchun sizni bezovta qilmay dedilar-da. Bemalol uxlayvering. Biroz charchagandi-da, shunga hozir uxlagani kirib ketuvdilar. Tavba. Yaqindagina eshikdan xabar olganimda kelmagandi-ku. Yo, ko'zim ilinib sezmay qoldimmikin, ha? Keringa ham hayronman. Oyi, siz xavotir olmay bemalol uxlayvering. O'g'lingiz keldilar deb bir og'iz aytib qo'ysa bo'ladi-ku. Tinch bo'lsa bo'ldi, mayli. Vazirxon. Hozir. Kim bor ekan? Kim bor? Voy. Assalomu alaykum. Keling, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat, yaxshi. Keling, bu juda pam uydamilar? Uydalar. Ha, bir yo'qlab ketay degan. Ha, mayli. Assalomu alaykum. Voy, va alaykum assalom. Voy, keling, keling. Keling, keling, qo'shnijon, qo'shnijon, keling. Yaxshimisiz? Ha, xudoga shukr. Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, xush kelibsiz. Voy, baraka topgur. Ovora bo'lib nima ko'tarib yuribsiz? Ovorasi bor ekanmi, opajon? Qani, ilohomin. Ilohim, yoshlarimiz hammasi baxtli, saodatli bo'lsin. Amin. Alloh akbar. Xush kelibsiz, xush kelibsiz. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat, rahmat. Oling, oling. O'zim choy ichib, televizor ko'rib o'tirgandim-da, sirkib, zap yaxshi ish qilibsiz chiqib. Qani, olingchi. Ha, qizlarimiz kelishdi uyga. Adamimiz o'z qo'llari bilan kabob qilib berdilar. Voy. Mojida opamni ham bir yo'qlab chiqgin deb, sizga ham ilindik. Mana, issig'ida asta qilib yeb oling, opajon. Voy. Bekor ovora bo'lsin. Nimaga unaqa deysiz? Ovorasi bor ekanmi? Voy, rahmat. Oling. Voy, voy. Bir ajoyib, boshqacha-da, kabobam. Bo'lmasa ikkalamiz billa-billa yeymiz hozir. Mayli. Qo'shnijon, ovora bo'lsiz-da. Voy, Mojuda opajon. A nimaga ovora bo'larkanman? Shundoq tayyor turgan narsaga ovora bo'larkanmanmi?
og'zingiz tegsin deb ilindim. Uning ustiga qaynona oyijonim ham qo'shnimdan xabar olib turinglar deb doim aytgandilar. Rahmat. U paytlar juda bir boshqacha bo'lgandi. Ha. Bir-biringizdan xabar olmasanglar, darrov xavotirga tushardinglar. Albatta. Oyijonim ham qizlariniki ketayotganda, voy rosa taylab ketardilar. Dugonamdan xabar olinglar, dugonamdan xabar olinglar deb. Voy, bir ajoyib ayol edilar-da. Nimasini aytasiz? Hey, ilohim qabrlari nurga to'lsin. U paytlarchi qo'shnichilik mahkam ushlanardi. Hali qo'shnichilik haqqi bor deb bekorga aytishmasdi. Uzoqdagi qarindoshimda yaqindagi qo'shning afzal degan joylari ham bor. To'g'ri aytasiz. Qani nonga qarang, oling, oling. Oling, oling. Men tura qoling. Uyda mehmonlar bor edi. Voy, nimacha shoshdingiz? Ikkalamiz mana bu kavobni birga-birga yeymiz-da, qo'shni. Voy, opajon, jon deb o'tirardim. O'zi shunda birovga chiqdim. Qizlar kelgan, ularni bemalol kuzatib oling. Yana chiqaman, bafrcha o'tiramiz, xudo xolasa. Mayli, bo'lmasa qizlarga chiroyli duoyi salomlarimni yetkazib qo'ying. Ilohim, qizlarim hammalari baxtli bo'lsin. Amin. Alloh akbar. Oy, oy, o'tirmang, turmang. Siz sovutmasdan issiqda mazza qilib yeb oling. Xo'pmi? Men yana chiqaman. Oling. Rahmat. Ilohim, umringizdan baraka toping. Rahmat, xo'p bo'la. Baraka topsin qo'shnijonlarim. Hammalari bir-biridan yaxshi, bir-biridan a'lo. Xuddi o'zingni jigaringdek. Shuni mana ilinib olib chiqibdi. Ha, shuning uchun ham qadimgilar uy olma, qo'shni ol deb bejizga aytishmagan ekanda. Bismillah. Assalomu alaykum, buvi. Voy, valaykum assalom. Voy, valaykum assalom. Keling, keling. Voy, alpomishim. Voy, o'zim maqildim. Voy, toychog'im. Toychog'im, toychog'im. Yaxshi keldingizmi o'zingiz? Ha. Ishlar yaxshimi? Ha. O'qishlar yaxshimi? Ha. Ha. Voy, bolajonim. Darslaringiz tayyorlab bo'ldingizmi? Bo'ldim. O'qishlar zo'rmi? Ha, o'zim o'rganay. Mana bu kavobni hozir qo'shnimiz Komila ham Komila pa bor-ku. O'shalar olib chiqibdilar. Bolajon, sizchi hozir oyingizni chaqirasiz? Bolajon. Oyim tikuvchinikiga chiqib ketgandi. Ha, shunaqami? Hali qaytmadilarmi? Yo'q. Bo'lmasa-chi, o'g'lim. Biz ikkalamiz hozir yeb turamiz, keyin oyingizga ham qoldiramiz. Maylim bolam. Qani, ke, yaqinroq kelingchi. Bismillah rahmon rahim. Mana bu nonga qo'shib yeymiz. Qani? Qani o'g'lim, mana olingchi. Voy, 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 barakalla o'g'limdan o'rgilay. O'zimmi qani? Bismillah rahmon rahim. Shirinmi? Nonga qo'shib yeyman o'g'lim. Buni qarang. O'zichi rossa kavob yegim kelib turuvdida o'g'lim. Dadangizga aytmoqchi bo'lib turuvdim. Mana, xudo yetkazib qoldi qo'shni orqali. Oling, katta-katta yengchi o'g'lim. Va? Kecha dadam kavob olib keldi. Oyim uchalamiz mazza qilib yedik. Kecha dadam sizga kavob olib qo'ygandi. Oyim olib kelib bermadimi? Buvijon, biz men kecha ham yeganman, bugun ham yedim. Voy, osh bo'lsin, toychog'im. Siz ham o'zingiz ham yeng. Bolam, menchi to'ydim. To'ydim, bolam, to'ydim. Thank you.
qo'ysang-chi, shunaqa gaplaringni har doim bahona qilasan. Bahona qilayotganim yo'q. Bu safar meni to'g'ri tushuninglar. Rostdan ham qaynisinglarim kelishyapti. Laqqa tushib o'tiraver eringni qaynananing gapiga. Qadringni bilmagan nodon. Biz ham qaynonali kelinmiz. O'zi ular joyda emaslar-ku. Ana, eringa et. Ko'cha to'la ovqat, bir pasta olib kelib beradi. To'g'ri, lekin uyini ovqati barakalidi. Undan keyin oyajonim, erim ham men pishirgan ovqatni yaxshi ko'radilar. Laqqa tushib o'tiraver yaxshi gaplarga. Bo'pti, mayli, o'zing bilasan. Senga yalinamanmi? Bormasang borma. Sabirjon, keldingmi bolam? Sabirjon? Bora? Keldim, keldim oyi. Voy o'rgilay. Voy o'zim o'rgilay sendan, ke bolam. Ke? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom jonim bolam. O, yaxshimisiz? Ha, men yaxshiman. O'zing charchamasdan yaxshi ishlab keldingmi bolam? Ha. Ha, o'lgansiz deb. Endi o'tib ketayotgandim, qarasam uyg'oq ekansiz. Voy bolajonim, onang o'rgilsin. Onaginang o'rgilsin sendan. Sen qachon ishdan kelganingni ko'rsam, men bu ko'nglim joyiga tushib, keyin dam olaman. Yana men chaqirmasam agar o'zingcha bir oyi men keldim demasdan g'imillab o'tib ketib qolasan, g'imillab. Endi oyi, siz uxlayotgan bo'lsangiz bezovta qilmaydiman. Kech kelaman-ku. Shunga endi jag'imillab o'tib ketasan demang. Ha, aytganday oyi, u mana bu shirlikni sizga olgandim mana. Ha, o'qing. Mana shirlik yeysiz deb sizga olgandim shuni. Keling, ochib bering. Tema, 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 ochma, ochma, tema. Qo'y, tema bola. Bolajon. Shunchalik aytganingga ham rahmat. Iloyim, tinch bo'lgin, tan joning sog' bo'lsin. Hey bolam. Tong otar otmasdan har kuni ishga chiqib ketasan. Kun bo'yi men seni mana bu yerda kutib, o'g'limga ish qilib, biror narsa bo'lmasin deb zorlab o'tiraman bolam. Bolajonim, vaqtli kelsang ham ba'zida qorangni ko'rsatmasdan g'imillab o'tib ketib qolasan. Men mana bu yerda sendan xavotir olib, mijja qoqmay tong ottiraman bolam. Oyi, o'zingiz bilasiz, tongda baraka bor. O'zingiz ham doim aytasiz-ku, tongda turib ishga borgan odamning barakasi bo'ladi. Shuning uchun erta tongdan ishga chiqib ketaman deydi. Ha, mayli bora. Nima bo'lganda ham Ilohim tan joning sog' bo'lsin. Qo'shganing bilan umringni oxirigacha qo'sha qarib baxtli saodatli hayot kechirsin. Ha. Seni kutib qolishdi. Ol, mana ularingni. Yeng. Yo'q, xotining bilan bolalaring bilan mazza qilib yeydi. Oh, oh, sol. Sizga olib keldim dedim. Yo'q, yo'q, och, och, och. Och, ol, ol, ol. O'zingizlarga osh bo'lsin, bola. Kim seni chaqiryapti, shekilli bola. Tur, tur. Tur, aqqat. Xo'p, oyi. Bo'pti, bola. Qo'shnimiz Komila opa ekan, oyi. Ha, kirsinlar, kirsinlar bolam. Keling Komila opa. Kirsinlar. Voy, keling qo'shnilar. Hojid opa. Assalomu alaykum. Voy, turmay, turmay, o'tiring, o'tiring. Yaxshimisiz opajon, tuzumisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Allohga shukr. O'tiringsizmi? Ha, Allohga shukr. Qani. Iloho amin. Xudo tinchligi, omonligini bersin, tan sihatligini bersin. Amin. Alloh. Voy. Anchadan beri sizni ko'rmadim. Binoyidek sog'inib qoldim. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Uydagilar yaxshimi? Katta kichiklar ishlar bilan yaxshi yuribsizlarmi? O'rgilay. Rahmat opajon. O'zingiz yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi o'tiribsizmi?
qiynalmasdan, zerikmasdan Sobirjon akam ham yaxshilami? Kelinlar, nevaralar. Zo'rg'a o'zim ko'rib qolaman. Shu ertalab chiqib ketadi. Qaro ketdi, kechgacha ishlab yuradi, rizq qidiribdi. Shu nimalar bilan ovorasizlar? Anchadan beri ko'rmay qo'ydim sizni. Voy, odam shunaqa ekan, o'zi bilan o'zi ovora bo'lib qolar ekan. Endi shu desiz, oldingizga bir yaxshi gap bilan chiqdim. Xursandchilik, xudo xolasa. Siz endi qaynonamni ko'z ochib ko'rgan dugonalari, qaynonamdan keyin menga maslahatchi, onamday bo'lib qolgansiz. Boringizga shukr. Shu desiz, qizimizni, ya'ni qizingizni turmushga beradigan bo'ldik. Buni qarang, voy o'zim aytdim, qoldingiz deb aytdim. Endinga potxa to'y. Shunga o'zim alohida chiqdim. Albatta siz u yerda bo'lishingiz shart. Axir bizning uyimizni, xonadonimizni to'ri hamisha sizniki. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Darsingni qil. Va yigitga ko'ngilga chiqib axtidan qaytdi. Oyi to'rtingizmi? Yolg'iz o'tishga hukm qildi. To'rtaril qopki. Ittifoqo yigit ham kasallikka chalinib bir necha kun. Bugun qiynalib o'tdingizmi deyman apostdan? O'zlariga loyig'ini olib qolmadilarmi? Biroq bilasan-ku oyim shirinlik yemaydilar. Yigit qizga uylanish ahdidan qaytmadi. Hech ham noiloj qoldi. Nega? Yemas ekanlarmi? Baloda yedik-ku. O'tgan safar qo'shnimizning uyida beshik to'y bo'lgandi. O'shanda qo'shnimiz olib chiqib bergandilar. Mazza qilib yegandik-ku o'shanda. Piyolaga qo'yib qo'ygandim. Men qara. Sen oyim xohlagan narsani pishirib bersang bo'lmaydimi? Darrov chaqdilarmi deyman-a? O'zi oyjonga nima pishirib bersang ham yoqmaydilar. Bo'l, darsingni yig'ishtirganda mana shu shirinlikni ye. Oyimga keling, ovqatlanamiz birga desak ham kim edilar? Ko'chadan kim kirdi, kim chiqdi deb kuzatib o'tiradilar, hujrasidan chiqmasdan. Ay qara. Sen o'zi bunda oyimga qarab turgan, dori porlardan xabar ol. Ko'ngillar nima tushayapti? So'ra. Biror narsa yegilar kelsa pishirib ber. Xo'p, xo'p. Bolajonim, charchamasdan yaxshi ishlab kelyapsanmi, onang ko'rgulsin. Oyi. Halim postamisiz? Uxlasangiz bo'lmaydimi, ha? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana keldim. Jonim bolam, seni ko'nglim mana ko'nglim joyiga tushdi. Oyijon, juda charchaganman. Kirib dam olay, xavotirlanmang. Men keldim. Ertalab gaplashamiz, xo'p? Mayli, mayli. Yaxshi dam oling. Mayli bolam. Yaxshi dam oling. Xo'p. Postaman bolam. Postaman. Sendan xavotir olaman da bolam. Hey bolam, meni bilmaydi deb o'ylaysanmi? Axir hayotda mashinani hozir ba'zilar bilgan ham haydayapti, bilmagan ham haydayapti. Aroq ichib olib qo'rqmasdan, uyalmasdan mashina haydaydiganlar qancha bolam? Hey, tuni bilan kimnidir qaqshatib halol luqmasini o'g'irlaydiganlar qancha bolam? Xavotir olaman-da senda. Keling bolam. Here we go.
qo'yaman o'zimni, hayotim, farishtagina. Men sizni yaxshi ko'raman, hammadan ham ko'proq yaxshi ko'raman. Rahmat bolam. Bola canım. Bu yetten beri nimalarda okuyapsan, nimalarda ko'ryapsan? Hiç bolam ey. Telefondan sıra boşamasa ekan sende. Dünya yangiliklerini okuyapman da oya, dünya yangiliklerini. Siz bu narsadan düşünmeyiz de oya. Nega tushunmasa ekanman canım bolam? Agar sen menga yaxshilab tushuntirsang, men ham tushunaman bolam. He, oye be oye. Şu qiziqmagan, aralashmagan joyingiz yo'qda. Bu telefon odamni vaqtini o'tkazadigan shu ko'ngilochar narsalarda. Ja aytarli narsa yo'q. Voy canım bolam, ey canım bolam. Ha, o'zing aytgandek, agar foydasiz narsalar bo'lsa, behuda vaqtingni o'tkazib, tikilib nima qilasan, bolam? Oye, oye. Xo'p, gaplashsa gaplashamiz-da. Qani, nimadan gaplashamiz? Gapiring-chi. Bolam, qariganingdan kelgan. Hamma yoshliklaring birma-bir ko'z oldingga kelar ekan. Yoshligimizda rahmatli dadam hammamiz shunaqangi dasturxon atrofida o'tirardik. Birga o'tirardik. Unaqa birimiz u yoqda, birimiz bu yoqda ajralib yurmas edik. Bir-birimizdan hol-ahvol so'rardik. Qani, bugun sen nima ish qilding? Maktabda sen nima bo'ldi sen bilan deb har birimiz bilan qiziqib gaplashardilar. Hozir zamon aylanib, go'yo oiladagilar hammalari bir dasturxon atrofida o'tiradilar-u, lekin bir-birlaridan hol-ahvol so'ramaydilar, bir-birlarini eshitmaydilar. Bir-birlariga qiziqmaydilar. Hammalari o'zi bilan o'zi ovora jahon. Ha endi, oyjon. U zamonlar boshqa, hozir boshqa zamon. Oyi, hozir zamon boshqacha. Telefonsiz ish bitmaydi. Telefoni yo'q odam xuddi bir uyda chiroqsiz o'tirgan odamdek. Bizda hamma ishlarimiz mana shu telefonni ichida, telefonda hal qilamiz. Telefon meni nazarimda qachon ishlatilish kerak? Qachonki oiladami, yo sendami, sizdami bir zaruriyat tug'ilib qolsa, shundagina telefondan foydalanish kerak deb o'ylaymanda bolam. Endi zamon o'zgardi-da, oya. Yo'q, jonim bolam. Mana shu gaplarimni ikki qulog'ingga qo'rqoshinday qo'yib ol. Zamon o'zgargani yo'q. Lekin odamlar o'zgarib boryapti. Odamlar. Hey, oyijonim ey. Hali ham bizni yosh bo'ladi, bilasiz-da. Jonim bolam. Ota-ona uchun agar bolasi 80 mi, 90 mi, 100 yoshga kirsa ham o'shanday bola bo'lib qolaveradi bola. Bola, boyadan beri bir nimalar chizyapsan. Nimalar chizyapsan o'zi? Dada, post qanaqa bo'ladi? Post? Qanaqa post? Nima chizyapsan o'zi? Ana beri kelchi. Uy chizibsan-ku. Ha, uyda post nima qiladi? Katta bo'lsam, mana shu uyda turamiz. Ha, o'g'lim, ha. Orzular zo'r-ku, ha. Barakalla. Yaxshi o'g'lim, juda chiroyli chizibsan. Lekin bu nima bu kichkina? Bunda kim yashaydi? Oyim bilan siz yashaydigan uy bo'ladi. Katta bo'lganmi uyingizda?
burunga o'xshab qarib qolganingizga da chiqolmaysizlar tepaga. O'shaning uchun mana shu kichkina uyda yashaysizlar. Endi bu uyga yoniga post chizmoqchiman. Qanaqa bo'lishini bilolmayapman-da. O'shani ko'rsatib bering.